assalomu alaykum o'zbekiston respublikasi tashqi ishlar vazirligining iyul e oyidagi faoliyati ochiq pragmatik va o'zaro manfaatli tashqi siyosatni yuritishga qaratilgan ko'plab tashriflar uchrashuvlar va muzokaralarga boy bo'ldi ikki tomonlama siyosiy tadbirlarga to'xtalsak o'tgan davrda yurtimizga sakkizta yuqori darajadagi hamda xorij davlat tashkilotlari vakillari hududiy boshqaruv organlari delegatsiyalarining o'n oltita tashrifi amalga oshirildi yuqori darajadagi o'zbekiston delegatsiyalarining oltita mamlakatga umumiy hisobda o'n bitta tashrifi ishlab chiqilgan bo'lsa respublikamiz davlat tashkilotlari vakillari viloyat hokimlari ularning o'rinbosarlari darajasida o'n to'rtta xizmat safariga borishida amaliy ko'mak berildi o'tkazilgan barcha tashrif va uchrashuvlar yakunlari bo'yicha o'zbekistonning chet davlatlar bilan aloqalarini yanada jadallashtirishga qaratilgan aniq takliflar hamda tegishli yo'l xaritalari ishlab chiqildi va amalga oshirilmoqda mamlakatimiz xalqaro nufuzining ortishi xorijiy hamkorlar bilan siyosiy muloqotimiz jadallashib borayotganida yaqqol namoyon bo'lmoqda jumladan o'zbekiston tif rahbari hamkasblari turkiya tashqi ishlar vaziri hakan fidan ozarbayjon tashqi ishlar vaziri jeyxun bayramov malayziya tashqi ishlar vaziri zamri abdulqodir shvetsariya tashqi ishlar vaziri ignatiyo kassis buyuk britaniya tashqi ishlar vaziri va parlament a'zosi jeyms kleverli videokonferens aloqa orqali turkmaniston tashqi ishlar vaziri rashid meredov hamda tojikiston tashqi ishlar vaziri sirojiddin muhriddin bilan uchrashuvlar o'tkazdi saudiya arabistoni podshohligi tashqi ishlar vaziri shahzoda faysal bin farxon al sovud hamda birlashgan arab amirliklari tashqi ishlar vaziri shayx abdulla bin zoyid al nahayon bilan telefon orqali muloqotlar bo'lib o'tdi xorijiy davlatlar mamlakatimizdagi favqulodda va muxtor elchilari bilan to'qqizta uchrashuv tashkil etildi bundan tashqari tif rahbari boshchiligida de o'zbekiston delegatsiyalarining ozarbayjon respublikasi va buyuk britaniyaga tashrifi amalga oshirilib ular doirasida qator muzokaralar hamda yirik biznes forum o'tkazildi shu bilan birga o'tgan davrda o'zbekiston prezidentining afg'oniston bo'yicha maxsus vakili hamda vazir o'rinbosarlari tomonidan to'qqizta uchrashuv va muzokaralar tashkil etildi belarus va turkmaniston tashqi ishlar vazirliklari bilan siyosiy maslahatlashuvlarning navbatdagi davrasi bo'lib o'tdi endi e'tiboringizni o'zbekistonning ko'p tomonlama diplomatiyasiga qaratamiz singapur vena nyu york Budapest, baku minsk pekin Chengdu, dakka islomobod tehron shaharlarida bo'lib o'tgan 21 ta tə xalqaro tadbirlarda davlatimiz də idoralari vakillari qatnashdilar o'zbekiston tashqi ishlar vaziri 5 iyul kuni baku shahrida de, 93 ta davlat va 11 ta xalqaro tashkilot delegatsiyalari qatnashgan qo'shilmaslik harakati muvofiqlashtiruvchi byurosining vazirlar yig'ilishida ishtirok etdi o'tgan davrda tif rahbari yurtimizga xizmat safari bilan kelgan bmtning afg'oniston bo'yicha maxsus koordinatori feriddin serliog' mdh bosh kotibi sergey lebedyev shxt bosh kotibi shan min bilan ham alohida uchrashuvlar o'tkazdi tashqi ishlar vazirligining yana bir asosiy faoliyat yo'nalishiga xorijdagi o'zbekiston fuqarolarining qonuniy huquq va manfaatlarini himoya qilish vatandoshlar bilan muloqotni mustahkamlash kabi ustuvor vazifalar kiradi xususan iyul oyida ushbu yo'nalishda o'zbekiston respublikasi kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi bilan koreya respublikasi bandlik va mehnat vazirligi o'rtasida o'zaro anglashuv memorandumi imzolandi konsullik huquqiy faoliyat doirasida o'n to'rt ming bir yuz o'ttiz nafar o'zbekiston fuqarosiga konsullik xizmatlari ko'rsatildi olti yuz oltmish yetti nafar hamyurtimizni chet elda ish bilan ta'minlashga ko'maklashildi xorijda moddiy jihatdan murakkab vaziyatda qolgan bir yuz to'qson besh nafar fuqaromizga o'ttiz bir ming to'rt yuz yigirma sakkiz aqsh dollari miqdorida yordam ko'rsatildi chetda qiyin vaziyatlarda ya'ni odam savdosi qurboni bo'lgan yoki ishsiz boquvchisiz qolganlar va boshqa murakkab ahvoldagi bir yuz oltmish ikki nafar fuqaromiz vatanimizga qaytarildi o'ttiz nafar fuqaro vaqtincha saqlash muassasalaridan olib chiqildi pasporti ish beruvchilari tomonidan noqonuniy tarzda olib qo'yilgan yigirma uch nafar fuqaromizga shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar qaytarildi ikki yuz ellik uch nafar fuqaroning oylik maoshi qaytarilishiga ko'maklashildi jismoniy va yuridik shaxslardan umumiy hisobda o'n bir ming bir yuz qirq to'qqizta murojaat kelib tushgan ulardan bir ming olti yuz ellik to'rttasi vazirlik konsullik huquqiy departamentiga to'qqiz ming to'rt yuz to'qson beshtasi chet eldagi vakolatxonalarimizga yuborilgan barchasi o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqildi va ularga o'z vaqtida tegishli konsullik huquqiy yordam ko'rsatildi bir oy mobaynida o'n ikki ming besh yuz ellik to'rt nafar chet el fuqarosiga o'zbekistonga kirish vizalari rasmiylashtirilgan shundan yetti ming uch yuz sakson bittasi elektron tarzda berilgan shu bilan iyul oyi yakunlariga bag'ishlangan brifingimiz o'z nihoyasiga yetdi bizning faoliyatimizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat